Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan yana men Oybek Qosimov va bugungi videoyim mol boqishdi. Agar bizada ham fermalar bo'lmaydi. Ha, bizada ham fermalar bo'ladi. Mana. Bular gallandilar. O'zbekchani tushunmaydi, lekin gallandchani gapirsangiz tushunaveradi. Gallandiya mollarini fermasi bu videoda mana shu katta sut, asosan sutga boqiladigan ferma ekan. Endi o'zimiz akamizdan topdim. Shu chiroyli qilib hozir o'zim tushunganimcha ana kakras sutni sog'layotgan momentiga to'g'ri kelib qoldi. Ha, sog'layotgan apparatlar ham akani topdim. O'sha aka orqali bu fermaga kirdim. Fermalar ko'p O'zbekistonda. Endi hammasini ham tanolmayman. Endi hammasi ham vaqti to'g'ri tushunyapsiz, biznesmen, fermer odamni ishi juda ham ko'p bo'ladi. To'g'risi esa menga o'sha kun blogerlar internetga kirishga vaqt ham bo'lmaydi, meni ko'p ham tanimaydi ham. Shuning uchun aka orqali ruxsat topib turib, mana keldim. Syomka qilib, sekin o'zim hali sut sog'layotgan jarayonini. Sut sog'aydigan apparat ham kerak bo'lsa, men akani nomerini yozib beraman. Takmal aka, akani odamni topdim. Apparatni chet eldan narsalarini olib kelib, o'zimizda yig'ib chiroyli qilishar ekan. И o'zi sut sog'aydiganda xili bor. Lekin ana shu aka orqali topar ekansizlar va yana shu Gollandiyadan, chet eldan mollarni olib kelishar ekan. O'sha akaga uchrasizlar. Juda ko'p odam so'ragandi. Narxlari nimalarini o'sha akadan bilasiz. Mana shu ko'rganlaringizdek Gollandiya mollari sigir sog'ish uchun moslangan. Mana shu videoyimni yana bir ketida bizda Rossiyadan bir hali aytishadi, kommentariyada bilasizlarmi, guvohlar kommentariy yozib turib, sen syomka qilish bilasan, zo'r joy undan mana unaqa qilib, hali menga videoda kommentariy ancha taqibsan, men qo'limdan kelganicha sizlarga yordam qilyapman. To'g'risi bitta akamiz yozdi, men bundan zo'r fermada ishlayman dedi. Aka dedim, shunchalik zo'r fermada ishlayotgansiz. Bo'pti. Mana bu kontaktim. Video jo'nating dedim. Xalqqa ko'rsatinglar desam. Akamiz tanjoni sog' bo'lsinlar, mujiga ekan, pozdravlya, bratchka, ne vapros dedi. Shas atprafka qilamiz dedi. Сразу Telegramdan chiroyli qilib qo'ldan kelgancha video syomka qilib menga jo'natib yubordi. Mana shu o'zimizni fermamizdan keyin o'sha ikkita ferma, ikkita odamdan video keldi. O'sha ikkita videoni ko'rsatib o'tib ketaman. Bir ko'rib o'tasizlar, sizlarga bu kelajakka informatsiya. Mol boqish fermasi bu yaxshi bizneslardan. Mana ko'ryapsizlar, u azaldan chorva bilan shug'ullanayotganlar ish bo'lyapti, bundan keyin ham bo'ladi bu ish. Gollandiya mollari bor, o'zimizni topsa, olib keladigan odamlardan ham topdim. Yana odamlar topsam shu videoga qo'yaman. Ne durman? Pashli fermaga kirib, o'zi fermadamiz u. Shu sog'ishlayotgan jarayonini ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. O'sha fermani, sog'iladigan fermani qanaqa bo'lishini ko'rsatib beraman. Hatto buqaga yo'q ekan, faqat sog'ilishga. Lekin shuni ham ko'rib qo'ysizlar, o'zlaringa qanchalik omalay, opa ham yomon jiringlatdi shu qo'ng'irog'ini. Bo'pti, ketdik bo'lmasam. Og'alar, opa singillar, mana shu ferma bo'ladi. Mana ko'rganlaringizda bu katta yirik fermalardan biri. Mana. Bashetga hozir kechki bazimga, kechki ziyofatga taklif qilib tayyor qilib qo'yishdi. Mana botga solib qo'yishdi, nimalarga. Mana ichgani suv sharoitlar. Har bittasi mana o'zlari ko'rganlaringizdek alohida joy qilib qo'yilgan turpoqdan. Haliga aytganimda beton bas, o'sha turpoqli qilib qo'yishgan, ya'ni sovuq otmaslik uchun. O'ni nariga sariq narsa nimadir qiziq ekan bo'lsalaringiz. U allaqa qashiydigan, o'zini o'zi qashib-qashib, kayfti qilib, shu aynalib o'chirib-o'chirib kayf qilib yurishaveradi. Polni ustu mana ko'rganlaringizdek mana shu ovqatlanadigan kuxna. Ağa nimi? Tak, endi nimasini so'rashyapti mendan? Mana bu yerda silosiyam bor, hozir buni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Yana bitta qo'shimcha video bo'ladi. Mana endi ovqat hozir o'zimga o'g'li. Mana shu fermada mollarda juda ko'pchilik so'raydi. Aka necha mahal yem beradi, necha mahal? Mana hozir so'radim. Shu yerda fermaga qaraydigan ukalardan so'radim, necha mahal ovqat berasizlar, qanday nima qilasizlar? Aka, bir kunda ikki mahal sog'iladimi, bir mahalmi? Ikki mahal. Bir kunda ikki mahal sog'iladi. O'sha sog'ilishidan oldin bir mahal nima beriladi? Yem beriladi i kechqurun sog'ilib bo'lingandan keyin yem beriladi. Ya'ni gollandskiy mollarda bir kunda ikki mahal yemlanadi. Juda ko'p odam so'ragan, necha mahal beradi? Yemlanishiga endi mana ko'rlaring, silos beriladi.
o'tlar beriladi. Kepay. Kepay, sho'rxay, kunjara degan narsalar bor. Endi bular sog'ish uchun mo'ljallangan. Semirtirish uchun buqalarga jitcha kaloriyali biz azizu biz. Faqat erkaklar choyxonalar, bularda ham choyxona bor. O'sha choyxona faqat o'sha sho'rxay nimalarni semirtiradigan narsalar beriladi ularga. Buqalarga. A sigirlarga o'zini maxsus o'zi sutni maza beradigan o'sha silos yana o'sha qo'shimchalari bor. Qo'shimchalar menimcha zo'r bo'lmaydi. Endi uni eng yaxshisi veterinar o'sha mutaxassis bilan nima qilsiz. Hozir endi men sizlarga deb o'tib turib, silosi ham ana bir qator yana bitta video qilib berib ketaman hozir. Aytmoqchi ana shu silosda ham men bitta xatoni gapirgan ekanman. Ya'ni aka bitta agar misol bo'lsalar shu silosni ko'proq yaxshiroq bilgan odam kommentariy yozib bergan ekan o'sha silos haqida video aytaydi. Silosda men nimasini aytmagan ekanman. Silos qilingandan keyin yamada uni traktorni tepasiga yurgizishar ekan. Tepasiga yurgizib turib presslashar ekan. Presslab havo qoldirmasdan keyin salofanga o'ralar ekan. O'sha silos haqida videoda kirib ko'ringlar-da, o'sha yerda kommentariyda qatirib berganman, kirishingizga ko'radigan qilib berganman o'sha akani kommentariyasi. Unda baribir sekin-sekin baribir davom ettiramiz. Mana ko'rganlaringdek betondan qilingan haligi uy sharoitida ko'rganim uy sharoitida edi. Ya'ni uy sharoitida salofandan o'rab, endi imkon bo'lsa bunday qilib beton qilib yama qilsiz. Bu katta fermer bo'lgani uchun fermada shuna qilinadi. Hozir men kamerani aylantirib olay. Mana. Ya'ni o'sha men aytgan usulda o'tgan safar batta endi salofan yo'q, beton qo'yiladi. Polnisiz 3 ta tomoni beton silos tuz bilan aralashtirib solinadi. Solingandan keyin o't tepasi turpoq bosilgan. Endi men u tomonga o'tib ham ko'rsataman. Traktorda yurgiziladi. Mana traktor. Mana shunda yurgizilsa kerak endi. Ya'ni presslab bosiladi. Presslab bosilgandan keyin silos tayyor bo'ladi. I misol uchun bitta sezonda o'sha 6 oymi 7 oy turadi. Ya'ni hisobga o'ylang, Amrot aytayapman, yaxshilab presslanish kerak, orada havo qolishi kerak. Havo qolsa popanay bo'lsa aynishni boshlar ekan. Bo'lmasam aynimas ekan. Mana o'sha tuzlanib bosilgan silos traktorlarda qavatma-qavat qilib bosilgan. I keyin tepasiga mana turpoq solingan. Mana. Endi tepasi odam yurmaydi-yu, lekin turpoq solinib o'sha aynimaslik, konserva degandek konservalangan emas. Mana bu yer bizani tilda aytganda roddom. O'zbekcha qilib aytganda roddom-da endi. Bo'zaychalar o'sha galan devonlarni. Hello, bular o'zbek aytmachi. Qalaysizlar? Hayt. Endi O'zbekiston to'lganiga o'zbek chiqib ketadi. Galan nima o'zbek nima bo'lib qoladi. O'sha yaqin bo'zaychalar o'z alohida nomer qo'yilib, o'sha boqilib, hurmatda og'aynilar, bratanlar dam olishyapti. Sut beriladimi bu yerda? Bularga alohida nima qilib? Bu yerdan sut beriladimi? Ha, o'zlarini sut berib, bular o'sha sutga qo'shilib, kerakli vitaminlar qo'shiladi. Ah, bu necha qatlami? Albatta 4 ta 5 ta mol sigirchalar bor ekan, qolganlari Gaygu degan ko'chada. O'sha paqirlar kerakli miqdorda sut solib beriladi. Ichida mana litrovka nimalari bor, o'zini. Mana bu yerga qo'yib turib. Quyiladi. Quyadi, o'zlari kelib ichib ketaveradi. Ha, qorin to'yganda o'zlari kelib tamadini qilib yana ketishaveradi. Mana o'zini qara. Avtomatik ravishda sog'ilmoqda. Urganganda. Mana bu sariq, mo'mlar, gallandlar. O'zi soch og'ligidan ko'rib turibsizlar-ku sochi.
Narigi u oq qoralar, mana va muqoralar. Bular Henho nemislar. Hozir nemisligi ham ko'rinib turibdi. Nemetskilar ko'proq sutga bog'lar ekan, sutni yaxshi berar ekan. Ha, Gollandiya mollari ular ham go'shtga ham sutga ekan. Bu mana Gollandiyaniki. Ayt, yoqimli ishda. Men de o'zimiz oddiy ish, endi bari bitta ish bo'lish kerak ekanda, YMPM daqa-daqa toshib turgani. O molni kattaligini qaray. O'zi turilishidan ham ko'rinib turibdi, gallandlar kattaligi, nemislar jichcha nima? Aroroq, lekin sutni yaxshi berar ekan. Hozir buqalarga ketyapmiz, buqalar ko'rsatamiz. Chiqib bo'lar ekan bularda. Mana u novos bo'ladi. O'zi ham bo'lishdi endi. Novos ekan. Sementalni novosda bu. Sementalda bu. Mana germanskilardagi. Ha, o'sha semental. Qotdali. Men bo'zichi novozaga. Hali kelganda o'shani so'raytuvdi aka, sementchiga ukam. Bular go'shtga bog'iladi alohida. Mana sizlarga buqalar. Bu kattaligini qarang, mana shu. Bular shetda tug'ilgan, buzaklar ekan. Shetda tug'ilganmi? Ha, o'zimiz yegan, to'g'ri o'zbek bo'lib ketdi bo'lsan. Nomerlar, O'zbekiston nomerlari yo'qlar deydi. Mana Gollandiyadan keltirib o'zbekchalashtirilgan o'zimizni Golland buqalari ko'rganlaringni go'shtga boqiladi. Yesa ham yaxshi ishadi bular. Eng kattasi mana shuni olay mana. Mana shu go'shtga boqilayotgan buqalar. Bularga mana 3 mahal o'qal berilsa kerak, 2 mahalga bular to'ymaydi. Yo'q, qasa endi o'g'irda nima turadi bular? O't turadi. Ha, bu bular вообще tinmay yeyish berilar ekan. Bu buqalarni ko'ryapsizlar hozir, agadan so'radim. Eng kami 600 kilo, ko'pi 800 kilo go'sht qilarga. Endi 1 tonnaga oz qoldi, menimcha chicha picha uje yana yaxshi emirtasi 1 tonnaga yetkazib olamiz, xudo xolasi. Harakat bo'lyapti. Ular o'rislarga o'xshab diyet o'tirar ekan, qomatini saqlab. Yo'q. Nima? Nemislar sut ko'proq beradimi yo'qmi gollandlardagimi? Nemislar sut ko'proq beradi. Ha, oq qoralar. Ha. Bular nimada? Go'sht va sut yo'nalishi. Ha, to'ppa-to'g'ri. Ham go'shtga ham nimaga? Sementallar shunaqa, go'sht va sut. O, nimalar? Narga go'lishdilar, qoravlar faqat sutga. Yo, o'zi qoralarni kallasi ham kichkina bo'lar ekan, ha? O'zi katta ekan-ku, kallasi kichkina bo'lar ekan. Ha, nocha-nocha bo'lar. Nocha bo'ladi nimada? Nargilarda naborot bo'ladi-da, bo'yi pastay bo'ladi, uzun bo'ladi. Yozaman kit balonlar. Bo'zichalari, nemetskiy bilan gollandskiy. O'zini maxsus soatga moslangan joyi. Çay.
qaynagan dorilangan suvda yuvilib. Nimalis? Yo'q. Florya, Florya aka. Mana shu bidonda to'g'risi bilmayman 35 yo 40 litr bidon bo'ladi. Ikkita sigir mana shuni to'ldirishar ekan. Mana ko'rganlar hozir bitta sigir ulandi, hozir ekan ikkinchisini ulayapti mutaxassis. Ovozni olib turdim, unda shu motorda ishlayotgan ovoz qattiq bo'lgani uchun mana ikkinchi sigirdan ham sut kelishni boshladi. Shu bidonda ikkita sigir to'ldirar ekan. Bu galantiymi? Audi ham galantiyaga ko'rinib turibdi. O'zlari kiradi nima? Avo o'zlari kirib o'rgan bo'lgan. Bular o'chib ketganlar. Masha dedi-yu, masha bo'ladi, ko'rdingmi? O'zi xohini ustidan bo'laklaringni sudramadi. Sog'ish apparati uzilgandan keyin bu maxsus o'zini dorisi bor ekan, spetsialni dorisi, ya'ni infeksiya tushmasligi uchun va kasalliklar kelib chiqmasligi uchun buni o'zini berilgan tayinlangan dorisi bor ekan, mana ko'rganlaringdek, yelinlarni uchiga tegizib qo'yiladi. Ya'ni infeksiya tushmasligi uchun keyinchalik sutimizga. Mana shu ko'rganlaringdek video fermani topdi, mana ko'rlang. Qo'limdan kelganimcha endi izoh berib, akalardan ma'lumotlarni so'rab sizlarga yetkazishga harakat qildim. Endi kam ko'zi bo'lsa, plus minus bo'lsa, uzr endi. Qolganini o'sha bilganlaring mana xatolarim bo'lsa, kommentariyaga yozib bersanglar, boshqa odamlar ham shuni ko'rib mana ham endi hamma narsani bilolmayman. Qo'limdan kelganicha chiroyli qilib berishga harakat qildim. Sizlar bilan man Oybek Qosimov edim. Men bilan birga qoling. Yangi qo'shilganlar buni davomidagi videoda ko'rib olsalar yaxshi bo'ladi. Obuna bo'lish, kommentariy yozish, hamma narsasini chiroyli qilib tushuntirib berganman. Sut sog'aydigan apparat kimga kerak bo'lsa. Voy, chaqiryapti. Sut sog'aydigan apparat yo kimgadir nima kerak bo'lsa, mana shu video tagiga aka nomerni yozib beraman. Akaga aloqaga chiqsalaringiz sizlarga qo'ldan kelgancha yordam qiladi. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Men bilan birga qoling. Sog' bo'linglar. Bu yog'iga endi mana Rossiya shahridagi to'g'ris qattalik aniq esimda yo'q. Bitta katta, juda ham katta ferma ekan. Shu fermada aka qo'lidan kelgancha chiroyli qilib qo'lda mana desincha zo'r qildi. O'zi tahrirlab ketyapti. Mana bu silos. Qolganini akani o'zidan og'zidan eshitasizlar. Bundan keyingi yana bitta firma bor. U boshqacha, boshqa mollar bilan firma. Oldin bu videoni bir ko'rib o'tinglar-da, ko'rishga arziydi. Akan gap yo'q. Lekin endi gapni o'zi akani o'zi gap og'zidan o'zining gapi bilan bir eshitasizlar. Yaxshi-yaxshi tavsiyalar ham bor ichida. To'g'ri, rulonlar endi o't somon shu. Tuqqandan keyin yangi beda beriladi bolasini ichi o'tmasinga. Ammo bular sog'ilmaydi. Faqat bolasi sut ichadi xolos. Shu sog'ilmaydi ammo. Mana bu korpusni ko'rsatib bo'ldim. Bu ikkinchi korpus tugadi. Endi mana uchinchi korpusga o'tyapmiz. Bu uchinchi korpusda hali qochirilmagan xonajinlar. Bular hali yosh, xudo xolasa bahordan boshlanadi bularga ham. Ularni uy o'ti tugabdi, bo'pti kechasi bilan, hozir solinadi. Bu mana bu tepaga chiqib olsam, hammasi ko'rinadi.
Bu aytgan silusum, hozir ko'rsatdim. Hozir ichkarisini ko'rsataman yana. Mana ichkariga kirib ketyapman. Hozir ko'rsatgan xonajonlarim ichiga kirib ketyapti ichkarisiga. Mana rulonlar. Rulonlarni qilib terib qo'yamiz. Somon, rulon, beda, o'sha o't, beda, somon. Mana bu yerda xonajon hozir tashqarisini ko'rsatdim, bu ichkarisi. Bu yerda novoslar. Hop, novoslarni ham tashqarisini ko'rsatib o'tib ketaman. Hozir novoslar tashqarisiga chiqqanimcha qorong'ilik qilyapti bu ichkari. Mana bu ikkinchi korpus. Mana o'tlari kechasi kunduz постоянно turadi. Bular 50 gradus issiqqa, 50 sovuqqa ham chidamli mol. Shu tomoni bilan zo'r mol. Paroda bir xil hammasida. Hammasi bir xil xullas. Qora, oq, boq yo'q, hammasi shunaqa mol. Shu endi hammasini sekin-sekin ko'rsatamiz. Tog'olasa yana 2 oydan keyin tug'ishni boshlaydi bular. Yiliga 450 ta, 500 ta tug'adi. Tug'ish jarayonlarini ham xudo xolasa olib jo'nataman. Xudo xolasa ko'rasizlar. Mana bu hozir oxiriga keldi. Hoz bularni ham ichkarisini olaman. Mana hozir mu korpusni ko'rsatdim. Bezachalarda. Endi hozir ko'rsatganimni ichkarisini olyapman. Jichcha qorong'ilik qilyapti. Mana ichkarida yotgan mollar. Hozircha ichkari qorong'ilik qilyapti. Shu mollar. Mana suvlar, bu turbadan suvlar yurgan. Sal sovuq tushsa mol o'zi ichkariga kiradi, sovuqqa chidamli. Yaxshi, hali eshiklarni yopib nima qilishni keragi yo'q. Ichkarilarga o't tarqatib qo'yamiz, o't muzlab qolmasinga. Tarqatib qo'yamiz. Hozir mana tashqarini ko'rsataman endi. Bu endi hozir bu bazani ko'rsatdim nari tomonni mana. Endi bu bazaga o'tdik. O't pastani turadi. Silus. Qizilcha, endi Marg'ilonda qizilcha deymiz. Boshqa joylarda nima deyiladi, bilmayman. Qizilchani maydalangandan keyin silusga qo'shib kepay, makkali, bug'doyli kepay. Shu keyin o'sha qizilchani suvini nima qilib beriladi? Shu silusga aralashtiriladi. Keyin texnikada tarqatiladi. Mana. Novoslarni tashqarida yotgani, hozir ichkarini olamansamcha qorong'ilik qildi. Bu tashqarida yotganlarni olib qo'yordim. Bu 3-chi korpus bu. Mana. Otlari bor. Mana shu novoslar 1 yilgi novoslar. Bolaligida onasini emib uji yetilib bo'lgan. Onalar sog'ilmaydi, hozir aytib o'tib ketdim. Bular novoslar. Hozir otalarini boshida ko'rsatdim. Bu otalari har 2-3 yilda alishtiriladi. Vazifasini bajarib bo'lgandan keyin boshqa yana yangi olib kelinadi. Bular bolalar o'shani zurriyot. Bular endi sotiladi. Shunaqa gaplar. 500 ta 450 ta tug'adi. Yiliga 500 ta 450 ta sotiladi. Joyiga sig'maydi. Bu mana novoslarni oxiri, bag'dan ajratilib yana sigirlarga joy qilingan. Ichkarida ham bor. Bu qorong'ilik uchun
olarmayapman. Yaxshi chiqmayapti. Shuning uchun tashqaridan tanaroq qilib olyapman. Mana hozir ko'rsatgan silusum ikkinchisi, ikkinchi nimasi bosilgan joyi. Sal qimillab ketib bo'lyapti. Uzr. Qo'ldan kelgancha bo'lyapmiz. Mana 3-chi nimani ham tugatdi. Endi 4-chi bazaga o'tamiz. Mana silus bu ochilgani, silusni ham ko'rsatib o'tib ketay. O't. Hozir aytganimda shu o't qizilchani maydalangani, qizilchani suvi shu narsalar beriladi. Kelgan tuzi endi meli uni hamma biladi endi. Shu narsalar mana bu silus. Mana toza o't. Suvda potasi yo'q. Hozir mana 4-chi korpusga o'tamiz endi. Sigaretta. Mana 4-chi korpusga o'tdik. Hozir buni ko'rsatdim sizlarga. U nari bag'larni sekin ko'rsatib kelyapman u yoqdan. Bu oxirgi korpus. 4-chi korpus bu. Bu yerda ham tug'idoqon sigirlar. Bu yerda ham sal tepaga chiqib olaman. Oxirgacha yursam video rolik ko'payib ketmasin deyapman. Shuning uchun kalta-kalta qilib olyapman. Mana. Oxiri shu. Mana endi ichkarisini ko'rsatib o'tib ketaman buni ham. Bu endi boshqa fermadagi video. Video bu fermada akani aytishi bo'yicha 6000 ta mol bor ekan. Shu 6000 ta molni boshqaruv polnostu shu avtomatik ekan, ya'ni texnika bilan boshqarar ekan. E'tibor qilgan bo'lsanglar mana yerda, ya'ni yem yerga to'kilib berilgan. Bu ichkari holatda, tashqarida bu narsa og'ilga beriladi. Bularda og'il yo'q ekan. Mana hozirga sizlarga yo'lakni ko'rsatib beradi. Yo'lak qilinganki ya'ni traktor bitta eshikdan kirib, ikkinchi eshikdan chiqib ketadi. Yemni ham o'sha traktor berilarkan. Endi bu akaning aytishi bo'yicha bu qoramollar trik vazni 400 kilodan 600 kilo, 700 kilogacha kelar ekan. Sotilish jarayoni ham shu trik vazniga qarab kilolab turib sotilar ekan bu trik vazniga. Endi buni issiqqa, sovuqqa chidamligini to'g'risini aytsam aniq esimda yo'q. Bu ko'proq Sibirda bo'lsa kerak edi bu menimcha o'sha Sibirdagi fermadan. Polni boshqaruv e'tibor qilsanglar hozir uni ham jarayoni bor. Ya'ni traktorda yem berilayotgan jarayoni bor shu videoda o'rtasida. Endi o'zim taqdirlab qo'limdan kelgancha shu ya'ni tushuntirib berib ketishga harakat qilyapman. Bu yog'iga men aytgandek o'sha traktorda yem berib ketish nimasi, traktori o'zi maxsus o'shunaqa texnikasi bor ekan, nomini bilmadim, yerga to'kib ketadi mana hozir. Sekin o'zlaring bir ko'rasizlar. Bizda hali qo'lda bora buni nima qilishmas ekan, shu traktorga dirs yuklanar ekan, yuklangandan keyin shu yerga to'kilib ketilar ekan, yerda o'zi. Endi bu navesni tagi bo'lgani uchun yerga to'kilar ekan. Tashqaridagi o'sha joylariga og'il bor ekan, uni ham ko'rasizlar hozir videoda. Og'ilga to'kilar ekan, xuddi mana shu texnikada. Mana ko'rganlaringda o'zi sekin doza qilib yem. Endi bu yem ham bularda o'sha silos ekan, ya'ni o't, beda, keyin poyani maydalangan. Mana bu yerda katta presslarni mana shuni olib tashab bergan o'zlari aqa-baqa o'tganda bemalol yeb, ya'ni yemdan qilmasligan. Bular novoschalar bo'lsa kerak, men to'g'ri so'raganim yo'q edi. Shu novoslarga yem yaxshilab yem berilar ekan, ya'ni semirish jarayonini to'xtatmaslik uchun. Ko'rganlaringda avtomatik narigi eshikdan kirib, bu eshikdan sekin o'zi to'kib ketaveradi. Bunisi endi mana tashqariga chiqdik, ya'ni tashqari hovli. Yaxshi hovli yaxshi bo'lib turganda endi mollarni aylantirib tashqariga ham qo'yib turiladi. Ko'rganlaringda bu yerda
ikki xil, uch xil mol turibdi, ya'ni qop qora mol, keyin sariroq mol, mana peshanasi yalpoq, oppoq и oppoq molni o'zi. Endi uch xil mol ekan, bu qora bilan oq parodasi to'g'risini aytsam bilmadim. To'g'ri so'rashgan ahlim nima qilmayapti. Iltimos bilganlar shuni parodasini de kommentariya qilib yozib bersalaring, men qotirib beraman shu kommentariyada bilmaganlar bir yaxshi informatsiya bo'ladi. Mana oq mol, qora mol, sariqda endi tushunishim bo'yicha galant. Bu oq mollar qanaqa parodaligini bilganlar informatsiya qilib yozib bersalaring, shu qolgan odamlarga sizlardan bir yordam bo'ladi. Uni kattaligiga mana ko'rib turibsizlar, shu 400, 300, 500, 700 kilo atrofida bo'lsa kerak novozlar ham. Yaxshigina katta novozlar ekan. Bularga men bularga ham xuddi shunaqa o'sha haligi ko'rgan traktorlar ham ish aylantirib, bunga xuddi shunday qilib yem berib ketadi. Aylantirib, mana og'irga to'yib ketadi. O'zlari aylanib, qorni ochganda yeb-yeb ketaveradi. Bu yarim soatlik video bo'ldi sizlarga. Buqalar ham urushyapti. Sizlarga qo'limdan kelganincha, shu akalarga ham qo'ldan kelganincha video bo'ldi. Akalarga alohida har birta obunachimizdan, obunachilarimizdan rahmat. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Sizlarda yurgan videolar mana boshqa odamlarga informatsiya bo'lib o'tdi. Boringlarga shukr, hammalaringiz ishlaringlar bor. Sizlar bilan men Oybek Qosimov va bizlarning obunachilarimiz edi. Sog' bo'linglar.